Hamiga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan operativlik yaslangan video montaj mazkur sohada gaplashamiz. Qani, ketdik. Birinchi oyda siz Premiere Pro dasturida video montaj qilishni va to'g'ri musiqa tanlashni, ikkinchi oyda esa After Effects dasturida har xil animatsiyalar qo'shishni va uchinchi oyda esa operativlik nazariyasini. Nimasi xato? Qarang, aslida siz birinchi oyda Premiere Pro dasturida videolarni montaj qilishni va to'g'ri musiqa tanlashni, videolarni musiqa ritmiga moslab montaj qilishni o'rganasiz. Ikkinchi oyda esa siz operatorlik kasbini o'rganasiz. Bu oy to'liq amaliy tarzda bo'lib o'tadi. Uchinchi oyda esa amaliyotda o'rganganlaringizga bezak va animatsiyalar berish uchun After Effects dasturini professionaldan o'rganasiz. Uch oydan so'ng esa sizning qo'lingizda o'z kasbingiz bo'ladi. En to'g'ri bildimi? Albatta. Katta rahmat. Datada o'qing.